Baxtli bo'lgin. Allohim o'zingga behisob hamdu sanolar, shukronalarim bo'lsin. Shunaqa muborak kunlarga yetkazding, quvonchli kunlarga yetkazding. Alloh o'zi baxtinglarni ham, taxtinglarni ham mukammal qilsin. Qo'sha qari baxtli, saodatli bo'linglar. Qo'sha qo'sha farzandlar bersin. Ikkala tomon ota onalarni hurmatini qilib, izzatini qilib, uzoq umr birgalikda muhabbatli qo'sha qarisa Alloh nasib etsin. Va sallallohu taala ala xayri xalqi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain. Bi fazlika bi karamika bi rahmatika ya arhamar rohimin. Baxtli bo'linglar. Baxtli bo'linglar, yo'lingiz.